Assalomu alaykum, azizlarim. Mana hozir tovuqlarimiz ham mana pishib Pishdi. qoldi. Mana ko'rsatib qo'ying, keling. Mana. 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 Hozir shuni biz mana fokus mokus qilamiz. Hozir mana. Bismillahirrohmanirrohim. Hoppa. Mana. Hozir Bu fokus mokus. Mana. Mana yaqinlashtiring, yaqinlashtiring mana. Ovqatlarimiz ham mana hozir qozonima. Mana. Mana. Ana. Ya. Bravo. Endi marhamat qilib sizlarni ham kutib qolamiz. Qolamiz. Tovuqlarimizga bu bog'dan uzib olgan, o'zi Bog'. uzib kelgan. O'zi kelgan. O'zlarini bog'idan, meva bog'idan. Kel, qizim, san ham. Kelaveringlar. Kutib qolamiz. Qolamiz. O'chiring.